1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni arafasida Respublika bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan o'z qo'llarimiz bilan yaratamiz mavzusida imkoniyati cheklangan nogironligi bo'lgan bolalar o'rtasidagi tanlovning taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda bemor bolajonlar tomonidan yaratilgan ijodiy ishlarning savdo yarmarkasi ham tashkil etildi. Maqsad kamyob xastalikka chalingan bemor bolalar hayotini saqlab qolish, ularning sog'ayib tengdoshlari qatorida bo'lishlariga erishish hamda bemor bolajonlar tomonidan yaratilgan qo'l mehnati ijodiy ishlarini munosib rag'batlantirishdan iboratdir. Joriy yilning fevral oyida fond tomonidan o'z qo'llarimiz bilan yaratamiz tanloviga start berilgan edi. O'tgan vaqt ichida 120 dan ortiq bolajonlardan turli mazmundagi 200 ga yaqin ijodiy ishlar kelib tushgan. Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni arafasida ular turli nominatsiyalar bo'yicha tantanali taqdirlandilar. Uyda o'tirib zerikib ketdim. Shunaqa oddiy bolalarga o'xshab ko'p ko'chaga chiqmayman yoshligimdan. Shunga balsamga kelganimda shuna Shahnoz opa kelib, shuni yordam berganlar. Yasaylik, key narsa yasaylik deb yasaganmiz shunaqada. Dunyoga tanilmoqchiman. Hammasini bilishni istayman. Mashhur bo'lib bobom aytganlarida olim bo'lmoqchiman. Ma'lum qilinishicha, bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan shu kungacha 10 mingdan ortiq ehtiyojmand oila farzandlariga tibbiy, ijtimoiy, moddiy va ma'naviy yordamlar ko'rsatilgan. 110 nafar bola xorijning nufuzli klinikalarida og'ir operatsiya amaliyotlarini o'tkazgan. Bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondini tibbiy, ijtimoiy va ta'lim yo'nalishidagi yordamlari mavjud bo'lib, 3 oy oldin biz nogironligi bo'lgan bolalar orasida konkurs e'lon qilganmiz. O'z qo'llarimiz bilan yaratamiz konkursi. Bemor bolajonlarimizni ushbu konkursda ishtirok etib va o'zlarini yordamlarini boshqa bemor bolalarga berish maqsadida yana savdo yarmarkasini ham tashkil qilganmiz va o'sha bolajonlarimiz yasalgan o'z qo'llari bilan yasagan narsalarini savdo yarmarkasiga qo'yganmiz. Xayriya tadbirdan tushgan mablag'lar Arfan kasalligiga chalingan bemor bolalar hayotini uzaytirish maqsadida glurazin dori vositasi xarid qilish uchun sarflanadi. Ma'lumot o'rnida ushbu dorining bir martalik dozasi 1250 dollar. Hozirda yurtimizda ana shunday kasallik bilan 9 nafar bemor ro'yxatga olingan. Ularning 3 nafari og'ir ahvolda qolmoqda. Ularga shoshilinch 150 000 dollar miqdoridagi mablag' zarur.